Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. My House'ni kuzatib borayotganlar. Reklama asosida Uchtepa rayonida 6 sotuvli hovlini video obzorini qilib beraman. Uchtepa tumani, Ko'ksaroy mahallasi. O'zbek mahalla juda ham yaxshi, qo'ni-qo'shnilar mehr-oqibatli. Yaxshi mahalla, ko'chalari keng. Tinch mahalla. Uyga kirib keldik, 6 sotuvli hovli. 6 sotuvga ega bo'lgan joy 2 uruvindan iborat 600 kvadrat metrli binosi bor. Buni ko'rib turgan joyingiz darvozaxonadan 2 katta mashina bemalol sig'adi. Zeleniy zona. Yo'da fonar podsvetkalari hammasi ulangan. Binoning ichiga kiramiz. Bino 2 uruvindan iborat 6 xonasi bor. Mana kirib ko'rishimizda katta xol. Chap tarafda kuxna joylashgan. Bino kiruvchi chap tarafda spalniya komnata. Ichida alohida sanuzel bor. Birinchi qavatda 3 xona bor, 2 spalniya komnata, 1 zal. Mana ko'rib turgan xonangiz zal. Buni razmeri 8x5 40 kvadratli zal. Bu birinchi qavatdagi 2 spalniya komnata. Xonalar katta-katta qilingan, ichida alohida sanuzel bor. Holda dam olib o'tiradigan joy, kamin. Qo'shni devordan 2 metr tashab solingan bu imorat pajarni bezapasnis bo'yicha shunaqa qilinadi. Endi uyning podval qismiga tushamiz. Podval kısmı 300 kvadrat metrli podval. Podvalam jiloy qilingan, tepli polda tashalgan. Podvalga tushishimiz bilan chap tarafda yana bitta xona. Har bitta xonada yorug'lik uchun oyna romlari bor. Mana yana bitta xonani ko'rinishi. Patologik balandligi 4 metr. Bu joyda yana bitta xona bor. Bu xona katelniki mo'ljallangan, mana shu ko'rib turgan eshiklari. Bitta kichkina xona qilindi, ichida katelnik joylashgan. Podvalda общий ko'rinishi. Bu yerda yana bitta xona.
Binanın umumi kvadratı 600 kvadrat metre, 6 ta xona bo'ldi. Katta kuchni stolovoy. Bino 2 ta uribinli 600 kvadrat metre. 6 sotuli maydonga ega bo'lgan hovli. Yine bitti final nevit imarat korunuşa. Demek bu cayımızı Uçtepe tümenledi. Urizorga yakın bugün cayda. Koksaray mahallesinde cayleşken. 6 sotuli havlu. 6 ta xonası var. Binanı umumi kvadratta 600 kvadrat metre. Bu cay reklamı asosida videoga alındı. Egasini nomerini yozib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Realtorlar bilan ham hamkorlik qilinadi. Klientingiz bo'lsa, bemalol murojaat qilib, egasi bilan gaplashishingiz mumkin.